Menga eng katta siyosatimga dushman qilgan avvalambor Xorazm viloyatining hokimi janob Ermanov komentariya mana Ermanovga men tabrik so'zi yuboraman mana. Mana komentariya senga va senga o'xshagan noinsoflaringa. Sen juda advokat bo'lib hokimni shahar hokimni jinoiy javobgarlikka tortamisan? Sen bosh vazirimizga iltimos qilding. Mana endi seni qilgan menga do'stliging. Mana bugungi chiqqan san to'g'ringda va meni siyosatim to'g'risida mana. Asan noinsob menga do'st bo'lsang, yerni buzishdan oldin nima qilasan sen qo'lingdan kelmasa yerni buzib. Mana kommentariyni o'qi. S kommentariyami internet bo'lsa отношения с носа недвижимости после премьера министр borganlardan keyin odamlar nima deyapti? Mana bugungi ertalab mana seni rasming. Seni rasming yo'q bu yerda bosh vazir bilan prezident siyosatiga nalat deyapti. O'tirgan odamlaring, atrofingda yurgan odam mana menga qilgan sizlarni 2 yildagi dushman. A uni buzishdan oldin kallang bilan o'tirib yerga buzgandan foydami u noinsoblarga shuncha pul berdik, 30 milliard, 50 milliard pulimni olding. A nima qilasan u pulni? Sen nima? Katta xolangi pulimi bu, minfinde puli. Yo o'tkazib qo'ygan joying bormi sen O'zbekistonga bitta noinsoblarni? A birovni ishdan olish bo'lsa darrov advokat bo'lasan. Jinoiy javobga tortish bo'lsa darrov hammanga advokat bo'lasan. A buni men qanday o'qib kabinetda tinch o'tira olaman? Mana bugun, bugungi ertalabki menga bo'lgan taklif. Bering o'sha mana salomimni. Mana ikkinchi janob Qashqadaryoni vallomati bor bir. Ruziyev degan 5 yil qishloq xo'jaligi vaziri bo'lgan noinsob. Mana xizmatimizda rahbari borgandan keyin mana 19.00 1 avgustgacha Azizov borgandan keyin mana chiqqan hamma akkauntdagi hamma oliglar bitta jinding qarindoshi bilan aloqib butun dunyoni sharmanda qildi. Mani siyosatimdi. O'zingni rayoning, o'zing hokim bo'lgansan, u qilaman, bu qilaman, tayyor hokimdi. Bitta odaming yo'qda, u Dehqonobodga tarmashasan taglikkilab. Mana seni qilgan menga do'stliging, O'zbekistonning hozir ochiqlik, poklik, kecha kunduz uxlamay qilgan siyosatimga sen atrofingda o'tirgan hamma noinsoblar bilan qilgan do'stliging. Qo'lingdan kelmasa nima qilasan uni tippa tuzuk turgan odamni? Odamku sen o'zingdan xulosa qil, sen uyingga birov buzsa. Noinsob hamman kim sizlarga aytdi? Men sizlarga qaysinga topshiriq berdim buzgin deb. Birontanga topshiriq bergan yo'qman. Buz uyni, o'qil uyni, balo qil. Men sizlarga aytganman, odamni rozi qilib janob Zokirov degan vazirim bilan birga o'tirib, proyekt qilib, bosh vazirga hisobot qilib, keyin qilinglar deb berganman. Mana sani do'stliging janob Ruziyev. O'zingni o'sha rayonga hokim qo'yib yuboraman aytib qo'y. Mana bugun kommentariy internet pользуют отношения с носа недвижимости Farg'ona viloyatining hokimi noinsob Rishtonda. Shuncha pul berib, yaxshi natija qilib, men sizlarga tayyor pul beryapman. Nima deb pul beryapman? Bu obod qishloq qilinglar deb. Mana sani menga do'stliging janob haligi G'aniyev degan vallomat. Atrofingdagi yurgan noinsoblar bilan mana hamma narsa mana sani rasming yo'q, prezident rasmi bor. Odamlar yig'layapti. Prezident mana ko'rgin internetda. Hamma G'aniyevni gapi yo'q. Sen noinsob borib ahmoqlargacha shu xuddi Ermanovga o'xshab buza buz deysan. Buzishdan oldin sen o'zingni kallangni buz. O'zingni kallangni buz. Men seni shu uchun tarbiya qo'yurdimmi? Mana sizlarni qilgan do'stliklaring, mana sizlarni qilgan hamma sizlarga qosh qo'yaman deb ko'zni chiqarib butun O'zbekistonni mana endi detski trud bor edi, detski trud yo'q. Hech bola qolmadi endi. Endi faqat O'zbekistonda hamma mana shu internet nima prezident topshiriq bergan buzish, odamlarni norizo qilish. Necha marta aytdim, ey noinsob, men Rishton bo'yicha ham senga shuncha pul berib aytdimki, Rishtonni yangi qilish kerak, rozi qilib qilish kerak deb. Janob G'aniyev tajribali hokim. Sizlar qanday qas Ruziyev ikkovang xiyonatchisan. Mayli Ermanov kecha kelgan. Sen ikkovangchi. Sizlar bilan mana shunday katta-katta ishlarni biz amalga oshira olamizmi? Hech qachon oshira olmaymiz. Nimaga sen sizlarga bir topshiriq berish o'zi odam qo'rqadi. Nimaga sangiz saviyang yo'q, biliming yo'q, iliming yo'q, kitob o'qimaysan, prezidentning qarorini o'qimaysan.